Doim aytaman, natija gapiraman. Azizlar, materiallarimizdan oldilar. Mana Surxondaryodanmi, Qashqadaryodanmi, qayerdandir. Mana pochtalarimiz hammasi чётко bo'lib chiqib ketmoqda mana. Bundan tashqari mana bu yerda qayergadir yana qaysi filialga chiqib ketib yuklar Sifat Tekstilni. Azizlar, biz mehnatdamiz. Kimgadir qanaqadir tovarlar kerak bo'lsa, aytaverasizlar, biz faqatki доставка qilib chiqaramiz biz, azizlar. Тапочка lar ham fit xili, fit xili mana. Hammasi chiqib ketadigan yuklar. Rulonlar ham mana hammasi metri 10 ming so'mdan. Mana bunaqa чётко ko'ylak tikib olsalar bo'ladi. Bitta ko'ylakka 20 minglik material ketyapti, azizlar. Mana shu 55 minglik ko'ylak, lekin rulonda. Тапочка lar mana bor, Xitoy постель larimiz bor mana har xili. Xo'p, tursuyklarimiz bor mana. Xo'p, пеньюар lar bor, лифчик lar mana qopi bilan. Yana narsalar, лосина, постель, hamma narsa bor. Faqatki заказ bersalar bo'ldi.